Temur брат ruchkalari bor, aka, 10 millionga o'zim sotib olaman sotgan ruchkamni. Vau, yaqinlar, bilasizlar, qaranglar, man sizlarga shu narsani dodasini ko'rsataman mana. Bu Olmazor metro, bilasizlar mana. Mana shu yerda mana Temur брат ruchkalari sotilinadi. Ishonasizlar, mana shu ruchkani narxi nechi pul? 10 million desam ishonasizlarmi? Mana shu ruchkani sizlardan 10 millionga sotib olaman, lekin sizlarni olishinglar, omadinglarni qaranglar, 10 ming so'm, atigi 10 ming so'm. Qani, so'raymiz odamlardan. Aka, assalomu alaykum. Bir minutga maylimi? Bir minut, qarab oling, keling, keling, keling. Qarab oling, qarab oling, qarab oling, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Aka, qarang. Mana shu yerdan keling, yaqinroq keling, yaqinroq keling. Mana shu yerdan mana shu ruchkani olgan bo'lsangiz, yutug'imizni ko'rsat. Qarang. Mana shularni hammasini sizga shundoq berib yuboraman, aka. Bu yerda 10 million so'm pul yutug'i bor, aka. Hammasi sizga berib yuboraman. Bir dona shu ruchkani sizdan 10 millionga sotib olmoqchiman. Olgansizmi mana shu ruchkadan? Ha? Olmagansiz? Voy, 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 voy. Aka, assalomu alaykum. Mayli, bir minutga. Mayli, bir minut, bir minut, bir minut. Yo, yo, yo. Voy, ruchka olganlar bormi o'zi? Aka, mana shu ruchkadan xarid qilmaganmisizlar? 10 millionga sotib olmoqchiman. Yo'qmi? Kim mana shu ruchkadan xarid qilgan? Kim mana shu ruchkadan? Qochdi, qochdi. Kim mana shu ruchkadan kim xarid qilgan? 10 millionga naqd, mana, mana. 10 millionga sotib olmoqchiman naqd, mana. Дальше 10 millionga sotib olaman. Olinglar mana shu ruchkani. Ey, man topi bir dona bo'lsa ham klientimni topi, bir dona bo'lsa ham klientim mana shu video, aka, mana shu ruchkani olgan bo'lsangiz, 10 million berib yuboraman. Olgansizmi shu ruchkadan? Qani? Yo, sotib olgansizmi, aka? Maktab paytida ishladim. E, aka. Temur брат ruchkalari bor, aka, 10 millionga o'zim sotib olaman sotgan ruchkamni. Joninglar sog' bo'lsin, yaqinlar, sizlarni yaxshi ko'ramiz.